Assalomu alaykum yorug'im. Bugun So'lta 8-mavzu, oxirgi mavzu Xudo xohlasa bu kitobimiz bo'yicha Yonhua Pol Kayo kino ko'ramizmi degan mavzu bo'yicha darslikni boshlaymiz. Bismillah deb. Lug'atlar tashlanadi. Xudo xohlasa bularni yodlab olasiz. Bugungi birinchi grammatikamiz Il Kayo grammatikasi. Bu qanaqa grammatika? Xo'p, bu grammatika taklifda ishlatiladigan grammatika. Tarjimasi mis-mi degan bo'ladi. Unli undashga bo'linadi. Unli undashga bo'linadi. Iltimos. Unli undashga bo'linadi. Shunday to'g'rilasak. Xo'p, agar unli bo'ladigan bo'lsa, le kayo bo'ladi. Undosh bo'ladigan bo'lsa, il kayo bo'ladi. Mana bunday. Tushuntiramiz bu yoqda. Xo'p. P-da o'rganmoq. P-U-L bo'lib, L pachimaga tushishi kerak bo'ladi-da. Chunki bu unli. Unlini oldida pulsa anaqa qilib tura olmaydi mana. P-U deb turib, bitta tashlab yo'qda. L-ni o'zini tashlab bunday qilib qo'ya olmaysiz. Pachimaga tushishi kerak bo'ladi. P-U-L K yo'q. Qilib mana bunday. Oldidan nimadir yozib qo'ysak yaxshi bo'ladi. Hop. Hangugo deylik. Hangugo. P-U-L K-yo deylik. Koreys tilini o'rganamizmi deb turib qo'yapti. Hop, keyingisi Pigimhabl mogul qilib muqtani undosh bo'lgani uchun il yoniga tushadi. Unli bo'lsa pachimaga tushishi kerak bo'ladi. Pastga kirishi kerak bo'ladi. Mogul kayo Pigimhab yemizmi? Unli undoshga mana shunday. Tushunganinglarda, agar unli bo'lsa pachimaga pastiga tushishi kerak, undosh bo'ladigan bo'lsa yoniga prosadek qo'yish kerak va il kayo davomida qo'yib ketasiz. Nasıl olasiz? Hop, birinchisi. Chumare kachi Yonhua Pol Kayo dam olish kunlari birga kino ko'ramizmi? De chovayo. Ha, yaxshi, ha, xo'p deganday. Misollarda o'qiymiz. Norebange kalkayo karaoke'ga boramizmi? De kachi kayo. Ha, birga boramiz. Ha, boramiz. Yoge Anjel kayo de chovayo. Bu yerga o'tiramizmi? Ha, yaxshi. Ha, xo'p. Nerin nugul mannal kayo ertaga kim bilan o'zi bunaqa qiladi, kimni uchrashamiz deb qoladi. Kim bilan deganda tushunarliroq tarjima. Kim bilan uchrashamiz? Uri nanarin mannayo biz nana bilan uchrashamiz. Mol mogul kayo nima yeysiz? Pimimpab mogoyo. Pimimpab yeyman. Mana bu yerda xo'p, moni qanday ilril qo'shilishi va uni qisqarilishini ko'rsatyapti. Nuguril desangiz ham, nugul desangiz ham, nugul o'sha qisqarilib ketgan bo'ladi. Mo nima degani, to'g'rimi? Mo ril nima n-da mol deb turib pastga pachimaga qisqartirib kirgizib olsangiz ham bo'ladi, qisqartirgan so'zlar bo'ladi. Keyingisi, Chingua iyagi posoyo do'stingiz bilan suhbatlashib ko'ring deyapti. Shumari shigani sayo, dam olish kunlarida vaqtingiz bormi? Deysayo, ha bor. Uri mannal kayo biz uchrashamizmi, ko'rishamizmi deyapti. Dechoyo, ha yaxshi deyapti. Bu yoqda bo'lsa, davomini, suhbatning davomini siz do'stingiz bilan ko'rishingiz mumkin. O desa mannal kayo qayerda uchrashamiz? Mol mogul kayo nima yeymiz deb turib so'rab bir-birlar bilan gaplashib ko'rishinglar mumkin. Keyingi pulkuchik noto'g'ri qoidali grammatikamiz, noto'g'ri qoidamiz T noto'g'ri qoidasiga bo'lar ekan. O'tgan safar qaysi birini o'tdik? T noto'g'ri qoidasini o'tdik. Endi bugungisi T noto'g'ri qoidasi bo'ladi. Bunda qanday bo'ladi? Bu ham xuddi shunday. Ko'p noto'g'ri qoidalar A, O, I shu bilan boshlangan grammatikalarda o'zgaradi. Endisi T noto'g'ri qoidasi T harfidan keyin A, O va
I bilan boshlanadigan grammatikalar kelib qolsa, T o'z o'rnini R ga beradi. R ga o'zgartiradi. T o'z o'rnini R ga o'zgartiradi. Shunday. Bunda qanday bo'ladi? Tit titta, eshitmoq. Eshitmoq. Unga qo'shilyapti au grammatikasi. Au bilan boshlanadigan grammatika. U asosiy bo'lishi mumkin, ayo-yo bo'lishi mumkin, aso-yo bo'lishi mumkin, farqi yo'q. Deylik, endi ayo-yo grammatikasi qo'shilyapti bunga deylik. Va bunda nima bo'ladi? Titta, ta qo'shimchasi tushgandan keyin tit bo'lib turib, unga au qo'shilishi kerak. Bu nima qiladi? Xuddi tepadagi p noto'g'ri qoidasidek, bu уже pensiyaga chiqish kerak bo'lib, o'rniga r kelib, oyo qilib qo'yadi. T shunday o'z o'rnini r ga o'zgartirib qo'yib bo'ladi. Titta, tidoyo emas, tiroyo bo'ladi, bo'ldi. Keyingisi i bilan qo'shiladigan grammatika bo'lsa, xuddi shunday tittani qilamiz. Tittaga hop, deylik qo'shdik. Yon grammatikasini unutdik, o'zi bu mayli, SEO grammatikasini unutganmiz. SEO grammatikasini qo'shdik deylik bu yoqda. Nima bo'ladi? Tirtada u kelib qoldi. Xuddi shunday r ga o'zgardi. Tirisayo bo'ldi mana. Eshiting. Tirisayo. Tirisayo emas, tirisayo. Bu chiroyliroq talaffuz beryapti. Mana shunday o'zgarib ketadi. O yoki i bilan keladigan grammatikalarda bular o'zgaradi. Bu yangi so'z emas, bu xuddi shu T noto'g'ri qoidasidagi so'zlar o'zgarishi. Mana bu yerda zakrepitilniyni ham qo'yib qo'ygan. Ayo oyo kelsa, aso oso kelsa, esayo grammatikasi kelsa bu o'zgaradi. Xuddi bu yurmoq, peshkom yurmoq. Ko'royo o'tgan zamon bilan keladigan bo'lsa, ko'rosoyo bo'ladi. Ilsayo grammatikasi kelsa, ko'risayo. Ko'ryapsan, faqat t tushib r ga beryapti, bo'ldi. Na yoniga harf qo'shilyapti, na boshqa narsa emas. Faqat o'zgarib qolyapti, bo'ldi buyoqda. Birinchisi, urikachi ko'rilkayo. Biz birga peshkom yuramizmi? Shu sayr qilamizmi degandek bo'lyapti. De choyo. Ha, yaxshi. Samina xiraroq bo'lib qolibdi, yaqinlashtirib qo'yamiz. Namunada. O'zi mol hassoyo. Kecha nima qildingiz? Ko'ngloneso ko'rossoyo. Parkda peshkom yurdim, aylanib yurdim. Uri bosirin talkayo. Biz metro avtobusga minamizmi? Anyor ko'rosokayo. Yo'q, peshkom ketamiz. Hanguk imagil titchiman, hanguk nyusiril anteroyo. Xo'p, ko'ryapsizlar, bu yoqda titda o'zida kelyapti. Nega? Chiman grammatikasi bu undosh bo'lgani uchun o'zgarmayapti. Tiroyo bo'lib turib oxirida o'zgarayotganda o bilan boshlangan grammatika kelgan. Kres ashulashini eshitaman, lekin kres yangiliklarni eshitmayman. Xo'p, keyingisi. Radioril chal tirisayo. Radioni yaxshilab eshiting, deyapti bu yoqda. Bu ham xuddi shunday, do'stingiz bilan suhbatlashib ko'ring, deyapti. Mana bu yerdagilarda tarjima qilib eshitib ko'rasiz. Maragi. Maragini pauza qilib bir marta o'qib ko'rasiz. Bu maragini hop audiosi ham bor. Xohlasangiz audiosini eshitib ham yursangiz bo'ladi. Keyingisi. Ikcho. Bu ko'rsatish olmoshlari. Biz buni tepada o'tganmiz. Igonin, kigonin, chogonin deb o'tgandik. Nima edi ular? U narsa, bu narsa, ana bu narsa edi. Bu faqat narsa deb qo'shimchasi bordi va undan keyin qanaqadir ot narsa degan gap kelishi kerak. Bu bo'lsa ko'rsatish olmoshlari, undan keyin u odam, bu odam, ana bu odam deb turib ham ketishingiz mumkin bo'ladi. Esingizda bo'lsa kerak, lekin yana bir marta yozib qo'ysak hech anaqasi yo'q. Bu degani. Eshiginglarni yopinglar. K. Oy. O'chib qoldi. Boshqatdan qilaman shekilli. Bu. K. U. Oy. K.
K, U, Cho, Cho, anavi degan tarjimani oladi. A. Bga qaraymiz. Musun yonxoril polkayu qaysi kinoni ko'ramiz? I yonxoril payo. Bu kinoni ko'ramiz. I kabang olmayyo. K kabangin 3,000,000 won. Xo'p, bu sumka qancha? U sumka 30,000 won. Cho saramin hangu kasuyeyo. Anavi odam koreys ashulachisi. I shiktan imshigi mashissoyo. Bu oshxona ovqati mazali. Menimcha bu umuman qiyinchilik tug'dirmaydi. U bu anavi judayam anaqa o'zimizda ham ishlatiladigan bo'lgani uchun muammosi bo'lmaydi. Xo'p, keyingi grammatikamiz neyo grammatikasi. Fe'l bilan sifatga qo'shiladigan grammatika. Unli undosh bir xil ketadi. Unliga ham, undashga ham bir xil ketaveradi. Bu qanaqa grammatika? Hayrat grammatikasi. Bu bizda ham ishlatiladi. Ekan-ku a. Xo'p, aytaylik. Nuni u ne yo'q deylik. Xo'p, qor yog'ibdi-ku yoki qor yog'ibdi ekan. Shuni qiladingiz, ertalab turdingiz, qaradingiz, hamma joy oppoq va siz hayratlanasiz. U qor yog'ibdi-ku deysiz, to'g'rimi? Xuddi shunga nisbatan hayrat grammatikasi yozib olasiz. Buni indashga ham bir xil ketaveradi. Yogiga Myeongdong iyeyo. Bu yer Myeongdong. Va sarami cho'ngmal manneyo. Va odamlar rostdan ham ko'p ekan deb turib hayratda qo'shilyapti bu yoqda. Mo'jaga cho'ngmal sanneyo. Boshga ham rostdan ham arzon ekan. Arzon-ku deb tarjimasini bersangiz bo'laveradi. Tovoyo de cho'g'im tomneyo. Xo'p, issiqmi? Ha, biroz issiq ekan. Piga mani onneyo. Yomg'ir ko'p yog'yapti ekan. Yog'yapti-ku deb turib beraverasiz bu yoqda. Mariko'shining tabel cho'ngmal cho'g'im mungneyo. Marika xonim ovqatni rostdan ham kam yer ekan. Xo'p. Yo'q, xuddi shunday rasmga qarab, xo'p, rasmi kadi. Kartaga qarab do'stlaringiz bilan suhbatlashib ko'ring deyapti. Demak, birorta rasm orqali gaplashish kerak bu yerda. Natija chunneyo. Ob-havo sovuq ekan deyapti. Bu yoqda rasmga qarab aniq qilishyapti, aytyapti. Nega chunneyo bo'lib o'qilyapti? Bu narsani biz tepada o'tgandik. P harfidan keyin n yoki m harfi keladigan bo'lsa, p harfi m deb talaffuz beradi. O'shaning uchun chunneyo bo'lib bu yoqda talaffuz qilinyapti. Xo'p, keyingi maragi o'qib ko'rasizlar. Va yana bitta narsa, mana bu yerda mikrofonchaning ichida talaffuz beriladi. Mana shularni ham ko'rib borsanglar juda ham yaxshi bo'ladi. Chemi itneyo yoki chemi isneyo emas, cheminneyo bo'lib, s harfi pachimda bo'lib, n ga qo'shilib, n bo'lib ikkalasi bir xil o'qilibdi. Cheminneyo bo'lib ketadi. Titkiy bir uchishmayapti. Titkiy bir eshitib ko'rasizlar. Kitobi bor. Eshitib javoblarni chiqarib ko'rasizlar. Oldin lug'at yodlab. Keyingisi titkiy 2 mana bu yerda. Buni ham eshitib javobini topish kerak. Bunga vazifa qilish kerak. Keyingisi ilki qismini o'qib ko'rasizlar. Xuddi shunday ilkini o'zingiz ham yozib ko'rasiz. O'zi shu o'qigan ilkingizga o'xshash javob sizga qilib o'zingiz uchun yozib ko'rasiz. Shu bilan kitobimiz tugadi. Xudo xolasa endi 1Bdagi darsliklarni boshlaymiz. Sog' bo'lasizlar, yorug'im.